tumanidamiz. Aynan ko'rib turganimizdek, Beshmergan mahallasiga kelib, mana shu yerdagi o'zgarishlar aynan hokim yordamchisi tayinlangandan keyin qanday o'zgarishlar bo'ldi? Umuman mana shu mahalla faoliyati haqida hikoya qilishni maqsad qilganmiz. E'tiborli jihati mana shu mahallada 2981 nafar aholi istiqomat qiladi. Beshmergan mahallasi turizm qishlog'i deb e'lon qilingan. Bu yerda Yusuf Hamadoniy ziyoratgohi va 300 yildan ziyod vaqt davomida o'sib, gurkurab turgan tut daraxtlari va shu bilan birga 350 yillik tarixga ega bo'lgan tarixiy quduq ham saqlangan ekan. Umuman, mana shu yerlik odamlarning bugungi hayoti, faoliyati nimalar bilan band? Ular bugun hokim yordamchisi tayinlangandan keyin aynan mana shu hududda qanday yangilanishlar bo'ldi? Ana shular haqida sizga hikoya qilishni maqsad qilganmiz. Ushbu mahalla haqida bizda biroz bo'lsa-da ma'lumot bor, ya'ni ushbu mahallaning drayveri sifatida turizm, chorvachilik, parrandachilik yo'nalishlari qilib belgilangan ekan. Otabek Qoriyev mazkur mahallaga hokim yordamchisi sifatida tayinlangan. Siz hokim yordamchilariga nafaqat prezidentimiz, balki aholining ham umidi katta, to'g'rimi? To'g'ri. Biz Beshmergan mahallasini egallab, aholini xotlab bo'lmasdik. 4 toifaga bo'lib oldik aholini. Bizda hozir eng asosiy vazifamiz shu ishsizlarni ish bilan ta'minlash, kambag'allikdan chiqarish, keyin tadbirkorlikni ko'paytirish. Kreditlar ajratib turibmiz. Shuni kelgandan beri mahallani ichimlik suv nimasida muammosi bor edi. Hozir tozalangan ichimlik suv nimasi kredit asosida, masalan, bitta fuqaro nima qildik, hozir uylarga yetirib beryapti. Nafaqat Beshmarganning o'ziga, undan tashqari boshqa masalan, qo'shni mahallalarga ham yetkazib berish xizmati amalga oshirdik. O'zi Beshmergan aholisi juda ham bir mehnatkash xalq hammasi. Asosan aholi bog'dorchilik bilan shug'ullanadi. Parrandachilik qiladilar, keyin chorvachilik qiladilar bu yerda. Asosiy drayverlardan biri. Otabek, mana e'tiborimni tortgani, mana shu qishloqni turizm qishlog'i deb e'lon qilinganligi bo'ldi. Mana ko'rib turibmiz, Beshmergan qishlog'ida mehmon uylariga va boshqa obyektlarga yo'nalishlar ko'rsatib o'tilgan. Demak, bu yerda ancha rivojlanish bor. Viloyatda 2 dona turizm mahallasi, birisi Xivada, Qo'yko'l nasi bo'lsa, masiy bo'lsa, bizda Beshmergan mahallasi. Bu yerda hozir asosiy bizani nimamiz Yusuf Hamadoniy ziyoratgohi bor. Ziyoratgohimizda nafaqat o'zlarimizni viloyatdan, boshqa qo'shni viloyatlardan chet ellik mehmonlar ham kelib ziyoratga kelib turishadi. Uy mehmonxonalari tashkil qilyapmiz. Otabek, keling, yaxshisi mana shu siz aytayotgan obyektlarni birma-bir borib ko'rsak va tomoshabinlarimiz ham aynan bu borada amalga oshirilayotgan ishlarni ko'rib, ma'lumotlarga ega bo'lardilar. Ozod aka Jumanov, mana shu hududdagi obodonchiliklar keyingi paytlarda mana shu mahalla tizimiga qaratilgan e'tibor bois qanday o'zgarishlar ro'y berdi Beshmergan mahallasida? Oqsoqolimiz, hokim yordamchisi Otabek Qoriyev, yoshlar yetakchisi, ayollar faoli, nuroniylar har bir shanba kuni mana shu ziyoratgohdan ziyorat qilishdan boshlaymiz. Bu yerda juda katta obodonlashtirish, ko'kalamlashtirish ishlari boshlandi. Hamma yerlarimiz ozoda, chiroyli. Qoraqalpog'iston, Turkmaniston va boshqa davlatlardan ham ichki turizmni rivojlantirish bo'yicha ziyoratga keladilar. Bu yerda avvallari oldinlari bir ko'rimsiz joyga aylanib qolgan edi bu yerlar. Keyinchalik mana hukumatimizning e'tibori tufayli hamma yeri obodonlashtirib, chiroyli bo'lib, bu yerga turistlarni kelishi, ichki turizmni rivojlanishi natijasida bu yerga odamlarning oqimi juda katta bo'lib boshladi. Yo'laklar qurildi, kechki yoritgich chiroqlari o'rnatildi, asfaltlarimiz qaytadan qilindi, ko'kalamlashtirish, mehallar ekish, mevali, manzarali daraxtlar ekishga alohida e'tibor berildi. Hokim yordamchisi, yoshlar yetakchilari ham aholimizning bandligini ta'minlash bo'yicha juda katta ishlar qildilar. Katta yoshdagilarni yoki bo'lmasa bir ish vaqtida ishdan keyin mana nogiron bo'lib qolganlarimiz bor. Ularni ham tez-tez xabarlarini olib, ularga borib, ularning ko'nglarini ko'tarishga
harakat qilyatırmız. Aha, yurtimizda muqaddas qadam joylarni obod qilishga katta e'tibor qaratilyapti. Natijada ichki turizm rivojlanyapti. Mazkur Yusuf Hamadoniy ziyoratgohi ham qayta rekonstruksiya qilinish arafasida. Loyiha rejalari tasdiqlangach, bu yerda me'moriy binolar ta'mirlanadi va yangi masjid barpo etiladi. Hududning tabiati juda go'zal. Insonni bahri dilini ochadi. Ruhiy yengillik sezasiz. Mahallada 150 300 yillik tut daraxtlari bor. E'tiborimizni tortgani mana bu 350 yil oldin ochilgan quduq bo'ldi. Yaqinda buning atroflari to'liq obod qilinishi rejalashtirilayotgan ekan. Demak, quduq va uning tarixi haqida sayyohlarga ma'lumot berish mumkin. Mahalla ko'chalari obod, yo'llar ravon. Tungi chiroqlar o'rnatilgan. Xo'sh, bular haqida shu yerlik aholining fikri qanday? Ko'chalarimiz asfalt bo'ldi, tungi chiroqlar, trotuarlar 50 yılda bulmağını yine 50 günde şimdi kıldık. Kışlakımız güllep yaşayatır. 40 yıldan beri yaşayayım ha şu mahallede. Mahallemiz günden güne çıraya çıkarmakta. Mammalarımızı sonra gidediler ne o mammanız badır. Hakim yardımcısı tabii ki üyümüze gelip ne mammalarınız badır sonra yardım edip durdu. Çarvatçılık var. Cüce bak aman çıkarıp. Mana şu Beshmergan mahallasida 570 ta xonadon mavjud. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra 2020-yildan buyon mana shu hududga G'ulomjon Aniyozov mahalla profilaktika inspektori sifatida tayinlangan ekan. E'tiborli jihati shu paytgacha bu yerda umuman jinoyatchilik, huquqbuzarlik sodir qilinmagan deya ma'lumot berishdi, to'g'rimi shu? Juda to'g'ri. 2020-yil yanvar oyidan buyon Beshmergan mahallasida profilaktika inspektori bo'lib ishlab kelmoqdaman. Mana shu 2020-yildan buyon hozirgi davrga qadar mahallamizda hech qanday jinoyat sodir qilinishiga yo'l qo'ymadik. Buning sababi mahallamizdagi mahalla faollari, mahalla raisi, yangi joriy qilingan hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi lavozimidagi ishlayotgan xodimlarimiz bilan birgalikda shu jinoyatchilikni oldini olib, jinoyat sodir qilinishiga yo'l qo'ymasdan kelyapmiz. Beshmergan mahallasida 2981 ta fuqaro yashaydi. Shundan bizlarda profilaktik hisobda turgan 6 ta fuqaro mavjud. Bu 6 ta fuqaroni hokim yordamchisi va yoshlar yetakchisi bilan birgalikda kreditlar ajratib, ularni ish bilan bandligini ta'minladik. Bizlarning profilaktik hisobda turgan fuqarolar bilan shu mahalladagi barcha katta, kichik, masalan, mahalla faollari, ko'cha boshlari hammamiz manzilli profilaktik ishlar olib borib, ularga imkon darajasida yordam berib kelyapmiz. Bir narsani aytmoqchi edim. Masalan, Beshmergan mahallasidagi mana shu Beshmergan ko'chasi biz yurib kelayotgan ko'cha. Ko'chalarning har bir kirish chiqish joylariga kameralar o'rnatildi. Bu jinoyatchilik va buzalliklarni oldini olish maqsadida shu kameralar o'rnatib, shu xalqqa targ'ibot qilib, tashviqot qilib ishlarni olib kelyapmiz. Hunarmandchilik rivojlangan bu yerda. Masalan, bizning o'zimizni hunarmandlar markazi tashkil etishimiz. Bobojonov Ruzvoy aka hunarmandchilik bilan shug'ullanadi. Bu dutor, oshni rubob yasaydi. Demak, musiqa asboblari. Musiqa asboblari yasaydi. San'atkorlar uchun har xil ruboblar yasaydi. Hozir ko'rsangiz, 5-sinf nevarasi bor. Nevarasi ham shikorni o'rgatgan. Biz maqsad qilyapmiz shu, masalan, yoshlarimizga bir sharoit yaratib berib, bu yerda usta shogird an'anasini yo'lga qo'yish. O'zingiz kirib ko'rishingiz mumkin. Bir maktab o'qib yurgan paytlarimizdan odamlar usta bo'lgandan keyin arvob uzatib, nima uzatganini shu ham qiziqib, shu qiziqis bo'yicha shu otamiz an'anasini davom qildirib keldimiz ustachilik bo'yicha. Hozir endi nafaqa chiqqandan keyin shu hunarmandchilik bilan shug'ullanib, aynan eshik, deraza, potolok, ayvonsozlik bo'ldi. Hozir endi nevaralar, yana shogird bolalar bor. Endi shular bilan birgalikda musiqa asboblari tuzatib, yana yurtta bir manzur bo'ladigan bir yaxshiroq instrumentlar yasash harakat qilamiz. Endi mana shu hunarmandchilikka yoshlarning qiziqishi qanday? Siz oldingizga kelib shu hunarni o'rganaman deguvchilar topiladimi? Hozir endi qiziqish juda kuchlanib ketdi. Har bir o'quvchi bir kuy chalib bilishi kerak ekan. Usta bizlarga dedi, shuni tuzatishni o'rgating. Qiziqish dum hozir qat kuchlanib ketdi avvalga qaraganda. Qaysi saha bo'lsin, qo'lida agar bir har bir yigit qiz bo'lsin, qo'lida hunari bo'lsa hech qachon xor bo'lmaydi bu.
Mahalla hududida joylashgan mana bu tikuvchilik korxonasida 100 nafarga yaqin xotin-qizlarning bandligi ta'minlangan. Kuniga o'rtacha 3000 ta tayyor trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Asosan bular Rossiya davlatiga eksport qilinmoqda. Mahallamizda hozirgi kunda 1352 ta xotin-qiz ro'yxatga olingan bo'lib, hozirgi kunda mahallamizda ishsiz xotin-qizlarning bandligini ta'minlash eng asosiy vazifalarimizdan biri bo'lib turibdi. Muhtaram prezidentimiz ishsiz xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida bir qancha sharoitlar yaratgan. Mahallamizdagi shu ishsiz xotin-qizlarning Apotex qo'shma korxonasida xotin-qizlarimizning ishsizligi ta'minlangan. Bu yerda xotin-qizlarimiz uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. 28 nafar xotin-qizimiz to'liq ish bilan ta'minlangan. Ish sharoitlari yaxshi. Ularni holidan, ish jarayonlari bilan mahalla xodimlari, hokim yordamchilari bilan birgalikda kelib İş yerlerini tez tez nazarat kılıp durmamız %100 ayarlarımız.